Assalomu alaykum hurmatli YouTube kuzatuvchilari, Chorva Qoramol ishqibozlari, Uzmaster obunachilari va kanalimiz mehmonlari. Bugun hafta kuniga seshanba 10 sentyabr 2024 yil bizning Zangiota viloyati tumani, Zangiota tumani Nazarbek repromdamiz. Shu yerda 12 bosh semental buqachalarimiz bor, shularni video obzorini qilib berishga harakat qilamiz. Qo'ldan kelgancha videomizga yoqsa albatta like tugmasini ayamaysizlar. Kanal mehmonlari kanalga obuna bo'lishni unutmaymiz. Qo'ng'iroqchalarni chalib kanalga obuna bo'lib qo'yamiz. Xo'p, mana kichkinalarimizdan boshlay qolaylik. Xo'p, kichkinalarimiz 6 oylikdan 7,5 oylikgacha buqachalar soni 6 bosh. Hurmatli obunachilar, mollarga e'tibor beringlar. Mollarimizni Qozog'istondan, yoki Rossiyadan, yoki Qirg'izistondan kirgan semental buqalar emas. Bular ona qonida kelib, shu yerda tug'ilgan birinchi qorinni bolalari gapimizga javob. Mana. Sutga to'ygan, hamma vaksinalari qilingan. Benuqson mollar hammasi. Mana bittasi mana 6 oyligi mana shular. Mana 7 oyliklar. 7,5 oyliklar. Mana 7 oyligi. Mana na vibr hurmatli obunachilar, semental qidirib yurgan aka-ukalar, mana semental boqaman degan aka-ukalarga mana shans. Любой размердан бор. Мен орқаларни кўрасизлар моллари. Мен бичимларига эътибор беринглар моллар. Mana. Ha, jonivorlar. Cho jonivor. Cho. Cho. Cho jonivor. Orqa qismlarini ko'rasizlarmi? Mollar to'rt burchi hammasi. Mana oyoqlari. Kvadrat bo'yapti. To'sin jonivorlar. Mana shunga baqbaqalar. Oq kipri, shampan quloq. Mana oldi past, orqa baland. Etomani sementalga xos mana. Mana sen turursun aylanam gazini kuchliligin jonivor. Xo'p, bo'ylariga keladigan bo'lsak, taxminan aytamiz, mana shu kichkina 6 oyligimiz g'ayta 1.10, 1.12 bo'lish kerak. O'lchanmagan taxminan 1.15 nari berisi. Bular 1.20, 1.18, 1.20 plus minus 5 talasi. Xo'p, hurmatli obunachilar, narxiga keladigan bo'lsak, narxi 17 million so'mdan kami bor. Hammasi bir joyda bo'lsa mana 17 million so'mdan kami bor. Donalabga ozgina o'zgarishi mumkin. Tanlashingizga bog'liq, ozgina o'zgarishi mumkin donalabga, hurmatli obunachilar. Mana bir joyda olaman deganlarga 1.2 million so'm ozgina kami bor mana 6 talasini. Donalabga o'ziga qarab aytilayotgan summadan hurmatli obunachilar ko'p o'tib berolmaymiz, oz-moz o'tib beramiz xayriga. Chunki sementallarni topib kelish, olib kelish o'zi bo'yotgani yo'q. O mana kattasiga o'tamiz endi. Mana kattalar hurmatli obunachilar, 9 oylikdan 11 oylikgacha buqalarimiz. Hozir bularni ham birma-bir ko'rsatib beramiz. Kattasidan boshlay qolaylik, mana kattasi. Mana 11 oylik hurmatli obunachilar, orqalarini ko'rasizlarmi? Mana 11 oylik bizo. Bo'yi 1.30 kam emas. Voy jonivor. Mana kipriklar. Mollarning sifatiga e'tibor beringlar hurmatli obunachilar. Bunaqa sifatli har doim ham kelavermaydi mana. Mana shu buqalarimiz ham mana birinchi qorinni bolalari mana shular ham hammasi. Mana ikkinchisi novot. Novot kloni mana. Haqiqatda novot deyiladi mana kloni. Mana Flexi. Mana yana Flexi hurmatli obunachilar. Mana molni qaranglar mana. Ajjano. Orqalarini ko'rasizlarmi mana bichimlarini?
İçide bitti yani paçağı yiyor bana. Anca mücüm onların içinden tellep tellep sarayla kop çıkılıyor bu kadar bile. Hürmetli abunacılı, narkı yekere diyen bu su, narkı 21 milyon sümden 25 milyon geçiyor uzige karar. Yirmi birden yirmi beş geçe bu altı telesi. Hop, ne bu adamı ne? Hemmesini bir joyda, 12 telesini bir joyda alemen diye o kükeleği. Hemmesi bir joyda, 232 milyon sim kemi bu. Yetilotgan summadan unaqa ja ko'p o'tib bera olmaymiz. Xayriga azgina-azgina o'tib bera olamiz. Donalabga o'ziga qarab tanlashingizga bog'liq. Donalabga gaplashuramiz. Donalabga 16 million summadan 25 million summagacha donalabga. Az oldi tomondan kallalarni ham ko'rsatib o'tamiz, hurmatli obunachilar. Mana mana kichkinamizni 16 million so'm. Az old tomonlardan ham ko'rsatamiz mollarimizni. Birma-bir. Mana hurmatli obunachilar, kallalariga e'tibor beringlar. Bitta mana mashinasini 1 yoshoqi kuyim yo'q olgan. Koyun hemen toko. Mamını gelene arayla. O canım var. Kurası lan mı? Bey nüksan hemen. 12 telesi yani bey nüksan mallarımız hani. Ben hürmetli bu neçli. Kellelere yetibar verildi, kovalara gel, tümşulara gel, bana her tamamla mı? Mollarımızdan az arkongi saldı. Hala arkongi çüşme ya bu kale. Kızıkkalı alakı geçik orasıyla. Hop, yine bitti. Başka narsamız da var. Mene. Mene istiyorum onu. Yaş 9 aylık. Mene sigir kılavan, kıvalı mende geldik. Hürmetli abunacım, pirde olan kuruslam. Taze istiyorum. Boyu keladigan bo'lsa, boyu 1.25 plus minus. 1.25 dan bo'lsa, baland bo'lsa balandki, pas emas. Suskalariga e'tibor beringlar. Ko'rgan odam qochib qolganmi bu deydi bu jonivor. Mana xalta qismlari. Zapaskalarni ko'rasizlarmi? Mana halitdan. Ha, ajjami. Bunu yani jüve vesini bilmiyemiz de jüve vesini tartılmayın ha. Taze istiyorum bana, 9 aylık. Alıp sigir kıvalamendi geldiği. İstiyonunu bilesinler, kanak ısıtı verişini. Jirnisi hem küçülüğü böyledi, semintaldan kem bu muydu jirnisi istiyonunu ki hem. Boyu 1.25 kem emez, 1.25 plus boyu. Hop, bunun narxi keladigan bo'lsa, bunun narxi 17 million so'm, oz-moz kami bor. 9 oylik eston.
Telefonda qanaqa ko'rinmoqda bilmayman. Mol nihoyatda chiroyli. Uyda molinglar bo'lsa ham, sochim bo'ypastini solishtirib olsanglar bo'ladi. 1.25. Endi misol uchun telefonda katta kichkina ko'rinishi mumkin. Bemalol tekshirib olib, buni ham kelib, yedi, ichsin, bemalol tekshirib olsanglar bo'ladi. Hurmatli obunachilar, dastavka xizmatlari ham bor. O'zbekiston bo'ylab 24 ta viloyatga bemalol dastavka qilib bera olamiz. Mollarimizdan albatta kelishilgan holda. Xo'p, etilayotgan summada dastavka ichida emas. Dastavka kelishishga bog'liq. Bir dona olasizlarmi? 10 ta olasizlarmi? 12 ta olasizlarmi? 2 ta olasizlarmi? Muammosi yo'q. 12 ta viloyat bo'ylab dastavka qilib bera olamiz mollarimizdan. Qizqalla aloqaga chiqurasizlar. Apisaniyada telefon nomerlarini qoldiramiz. Bemalol aloqaga chiqib, kelishib, kelib ko'rib, sinab olishingizni maslahat beramiz mollarimizdan. Ko'rasizlar, orqa qismlarni o'najini. O'y jonivor. Zor sigir qilib olaman deganlarga mana. Hammani e'tiboriga rahmat. Ketqizgan vaqtingizga rozi bo'lasizlar. Qiziqqanlar aloqaga chiqurasizlar. Hammaga rahmat.